Sen ki indim hadi deyim. Tokta tokta. Anam sinirim mi? Dar koçeni. Çırp dillemeye kokur. E sen gemez, o skor hemen. Sevgenim var, ey bir kurtasın. O menge mal. İbi ibi kolu ışladı mı? Sen kırçınğı. Ay. O şey gelse de. Konin yiçemen sen kızdı. Bitti tel bana. Nima bo'layapti bu yerda? Shuncha sani kontrakt to'lib o'qityapmiz. Uyalmaysanmi? Siz qanaqa odamsiz, ha? Kursdoshisiz. Uyalmaysizmi? Yo'q, tuhmat qilmang. Qanaqa kursdosh? Dekanimi? Sharmanda, ustoz, shogird. Vohima qilmang. Singiz keldi. Aristokratlar shoga start berganmiz. Uy yoki mashina qanaqa yutib olsam bo'ladi? O'sha aytayotgandi. Shumi. Qanaqa shartlari? Nima qilish kerak? Aristokratlar show profili kirib, podpiska bo'limidagi hamma homiylarga obuna bo'lib chiqasiz. Bo'ldi. Voy, buncha zo'r. Mana o'zim podpischilarim ham qatnashsa bo'ladi. Albatta qatnashsa bo'ladi. Shunda mana shu videoga like bosib, video ostiga istagancha do'stlarni belgilab, do'stlarga tirillatib jo'natishsa bo'ldi, opa. Juda zo'r, rahmat sizga. Kechirasiz. Black Talk Big T-shirt Billy. Aristokratlar show profiliga o'tib, podpiska bo'limidagi barcha homiylarga obuna bo'ling va qimmatbaho elektrokar yoki Star House'dan uyni yutib oling. Hammaga omad.